Barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu soqol o'stirishni yaxshilashning 10 ta usuli haqida. Bilasizmi? Azaldan soqol o'stirish bu erkaklarga erkaklik va salovatli ekanligini bildiradi. Mana shu sababli ko'pchilik sport va kino ishqivozlari bunday imkoniyatlardan unumli foydalanib, har xil turdagi soqollar o'stirishadi. Ammo barcha turdagi erkaklar ham yuzlariga soch o'stirishga qodir emaslar. Ba'zilarining soqoli irsiy va uning uzunligi va yoshiga qarab o'ssa, ba'zilar esa shunchaki bu jarayonni sabr bilan kuta olishmaydi. Ammo agar siz chindan ham soqol o'stirishga kirishgan bo'lsangiz, biz sizga bu jarayonni tezlashtiradigan 10 ta maslahat beramiz. To'g'ri ovqatlanishdan tortib, jismoniy mashqlargacha. Bugun sizlar soqol o'stirish 10 ta usuli haqida bilib olasiz. Birinchisi, Dr. K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish, gigiyena va parvarish. Eng oddiy va asosiy narsalardan boshlaymiz. Soqolni har doim toza va parvarishlangan holda tutish kerak. Soqoldagi yog', kir va soqolning chigal bo'lishini uni muntazam tarzda o'sishiga to'siq bo'ladi. Siz soqol o'stirishni boshlagan kuningizdan quyidagi qoidalarga amal qiling. Yuzingizni ertalab va kechqurun iliq suvda maxsus sovunlar orqali yuving. Agarda sizning ishingiz ko'p terlashingizga olib kelsa, 2 marotabadan ham ko'proq yuzingizni yuvishingizni tavsiya qilamiz. Erkaklar uchun bu g'ayritabiiy eshitilishi mumkin, ammo eski teringiz qoldiqlarni yo'qotish uchun skrabdan foydalanib ko'ring. Soqolingizni olayotgan paytingiz eski teringiz soqol oladigan vosita yordamida ketardi. Ammo hozir maxsus shunday apparatni yoki qahva donachalari yordamida ketqizishingiz kerak. Soqolingizni sochiq yordamida artishingizni maslahat bermaymiz. Uni yaxshisi yengil harakatlar yordamida silkitib yuboring va uni yumshatadigan krem yoki losyon surtishni unutmang. Ko'pchilik tarkibida evkalipt mavjud bo'lgan yumshatish kremlari tavsiya qilinadi. Ikkinchisi, to'g'ri ovqatlanish. Soqol muntazam holda o'sishi uchun organizm suvsizlik hissini his qilish kerak emas. Shu sababli ko'p suv iching. Yana bir muhim holatlardan biri sizning ovqatlanish ratsioningizdagi taomlarda ko'p miqdorda oqsil bo'lishi kerak. Bu sizlarga soqolingiz tezroq o'sishiga yordam beradi. Chunki sochlarga yog' va aminokislotalar kerak. Shu sababli ko'proq loviya, go'sht, tuxum mahsulotlarini iste'mol qiling. Umuman olganda yaxshi va sog'lom soqol o'sishining sababi bu to'g'ri ovqatlanish ekanligini unutmaslik kerak. Soqolning o'sishiga A, C va E vitaminlarini o'z ta'sirlarini ko'rsatadilar. A vitamin soqolning tuzilishiga va o'sishiga ta'sir ko'rsatadi. Vitamin A ning yetishmovchiligi organizmda qazg'oqni va terining quruqlashishiga olib keladi. Ushbu vitamin go'sht, baliq, sabzi mahsulotlarida ko'p miqdorda bo'ladi. Askarbin kislotasi. Askarbin kislotasi bo'lmish C vitamin immun sistemasini mustahkamlab, qon aylanishini yaxshilaydi. Shu bilan birga soqolni foydali mahsulotlar bilan to'yintiradi. Vitamin C ni kartoshka, olma, karam va pomidorda topish mumkin. Tikoferol bo'lmish vitamin E qonning aylanishini yaxshilaydi. Tikoferol organizmdagi kislorod va boshqa mahsulotlarning yetib kelishiga xizmat qiladi. Ushbu vitaminning yetishmovchiligida sochlar o'z go'zalligini yo'qotib, tez to'kiladigan bo'lib qoladi. Shu sababli sabzavotlar, go'sht mahsulotlari va yong'oqlarning iste'molini oshiring. 3-chisi, shirinlik zarar. Shirinliklar uchun juda ham yomon xabar. Shirinliklar soqolni nimjon va tez to'kiluvchanligiga olib keladi. Shu sababli shirinliklardan o'zingizni tiyishingiz lozim. Choy va qahvani shakarsiz iching. Gazli ichimliklar bilan esa umuman qiziqmang va shu bilan birga hech qanday turdagi shirinliklarni iste'mol qilmang. 4-chisi, vitamin B guruhidagilar. Vitamin B guruhiga kiruvchilar soqol o'sishi jarayonida eng muhim mahsulotlardan biri hisoblanadi. Soqolning yaxshi o'sishi uchun bu guruhga mansub tiamin, piridoksin, biotin va shu bilan birga foliyaviy kislotasi ham zarur. Organizmni ushbu vitaminlar bilan ta'minlash hazm qilish va qon orqali o'tadi.
Tarkibda vitamin B mavjud bo'lgan niqob va shampunlarning bu 2-darajali mahsulotlari hisoblanadi. Chunki ularning deyarli kam qismi organizmga yetib boradi. Tarkibida vitamin B bo'lgan meva va sabzavotlar esa eng asosiy mahsulotlar hisoblanadi. Shu sababli ovqatlanish juda ham yaxshi bo'lishi kerak. Masalan, gormonlar, tovuq go'shti, yashil sabzavotlar, pomidor va jigarlar. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Shu bilan birga dietolog ko'proq non iste'mol qilishni maslahat berishadi. Ularning ta'kidlashlaricha, achitqining tarkibidagi vitamin B miqdori soqolning yaxshi o'sishini yetarli darajada. Dorixona va boshqa joylarda sotuvda chiqqan vitamin va minerallarni ham ishlatish mumkin, ammo ular bilan ancha ehtiyotkorona bo'lish zarur. Ularni iste'mol qilishdan avval shifokor bilan maslahatlashishni unutmang. Ushbu vitaminlar organizmiga salbiy ta'sir qilishi ham mumkin. Va yana shuni unutmaslik kerakki, ushbu vitaminlarni qancha qabul qilganingiz emas, organizmingiz ularni qanday qabul qilishi muhimdir. Tarkibida ming xil vitaminlar mavjud bo'lgan bironta ham dorilar to'g'ri ovqatlanishni o'rnini bosa olmaydi. 5-chisi, sport bilan shug'ullanishning kim nima deb o'ylamasin, ammo jismoniy mashqlar ham soqolingizni o'sishiga ta'sir ko'rsatmay qo'ymaydi. Hamma gap shundaki, muntazam jismoniy mashqlar bilan shug'ullangan insonning organizmida testosteron moddasi yaxshi rivojlanadi. Sodda qilib aytganda, siz iste'mol qiladigan barcha vitaminlar organizmga tezlik bilan yetib borib, soqol o'sish jarayonini tezlashtirib beradi. Ammo qo'rqish kerak emas. Har kuni sport zalga borish shart emas. Soqolingiz yaxshi o'sishi uchun ertalab 5-6 km yurishingizni o'zi kifoya. Shuning o'zi soqolingiz yaxshi o'sishiga yetarli bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, hech qanday qiyinchiliklarsiz. 6-chi, asabiylashishni kamaytiring. Zamonaviy hollarda asabni jilovlay olish juda ham qiyin, ammo shunday qilish kerak. Doimiy asabiylashish sochlarning to'kilishiga olib keladi va soch o'sishiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Soqolning o'sishini ham sekinlashtiradi. Buni hech qanday hayratlanarli joyi yo'q. Axir nerv sistemasi barcha organizmlarni, shu bilan birga immunitetni yaxshi ishlatishiga ham to'sqinlik qiladi. Aytishlaricha, asabiylashishni oldini olish uchun turli xil mashqlar va yoga mashqlari yordam berar ekan. Shu sababli bulardan birontasini o'zingizda sinab ko'rishingiz kerak. Agar sochingiz to'kilishini va soqolingiz o'smasligini xohlamasangiz, dam olishni va o'zingizni erkin qo'yishni o'rganing. 7-chisi, osoyishta va sog'lom uyqu. Organizmdagi barcha funksiyalarni bajarishda sog'lom uyquning roli katta. Shu bilan birga soqol o'sishini ham tezlashtiradi. Shifokorlar 8 soatlik uyquni tavsiya qilishadi. Uyqu vaqtida soqol o'sishi tezlashadi va bundan tashqari uyqu vaqtida miya dam oladi va organizmdan zararli moddalar chiqib ketadi. 3-4 soat ichida organizmingiz hech narsaga ulgurmaydi. Shu sababli o'zingizga 6 soatlik uyqudan kam bo'lmagan qoida qilib qo'ying. Agar rostdan ham soqol o'stirishni xohlasangiz, ijtimoiy tarmoqlar haqida unutib, qoidalarga amal qiling. 8-chisi, sabr va kuch yig'ing. Keng erkaklardagi muammo tezroq soqol o'stirish muammosidir. Maqol esingizdami? Choyga qancha ko'p qarama, u baribir tezroq qaynamaydi. Shu sababli sabr, sabr va yana sabr. Tayyor o'sgan soqol bilan uyg'onib qolish mumkin emas, bilasiz. Siz soqolingiz o'smasa, shunchaki chidashingiz kerakligini tushunishingiz kerak. Balki sizning organizmingiz hali yosh va soqol o'sishiga hali vaqt kerakdir. Balki muammo biz tepada aytib o'tganimizdadir. Yoki sizning sochlaringiz irsiy sekin o'sar. Shu sababli siz o'zingizni, diqqatingizni boshqa narsalarga qaratishingiz lozim. Dam olishlarga boring, qandaydir ish bilan shug'ullaning yoki kimsasiz orolda yo'qolib qoling va shunda sizda ham xuddi haydalgan filmdagi bosh qahramondagidek soqol bo'ladi. Bitta gap bilan aytganda, soqol o'sishi uchun sabr qilish kerak. Haytgancha, qichinishlar paydo bo'lishiga tayyorlaning. 7-8 hafta ichida u albatta paydo bo'ladi. Ammo yaxshi xabar ham bor. Sochlarning o'sishiga qarab chinishlar asta-sekin bilan yo'qola boshlaydi. 9-chisi, soqol o'sishi uchun niqoblar. Ushbu jarayon uchun Xalq tabobatini ham tavsiya qilamiz.
Evkalipt yog'ini sinab ko'ring. U soqolning tezroq o'sishiga yordam beradi. Bu mahsulot ommabop va uni topish unchalik ham qiyin bo'lmaydi. Evkalipt yordamida dorini uy sharoitida tayyorlash uchun 1.5 gram yog'ni va 4.5 gram suvni qo'shing. Yengil harakatlar bilan uni yuzingizga surting va yuvib tashlang. Achitishlar bo'lmasligi kerak, ammo bo'lsa, bunday qilishni to'xtating. Maydalangan karitsi va lime sharbati. Soqolning o'sishi uchun yana bir samarali niqob. Bu niqobni kuniga 2 marotaba surish lozim. Ushbu niqobni tayyorlash uchun 1 osh qoshiq karitsiga 2 osh qoshiq lime sharbatini qo'shing. Hosil bo'lgan niqobni teringizga kuniga 2 marotaba surting. Niqobni 20 daqiqaga tanada qoldiramiz va yuvib tashlaymiz. 10-chisi, tibbiyot preparatlari. Agar buvilarimizning tarkiblariga ishonmasangiz, qadim-qadimdan soqol o'stirish sirlarini o'rganib kelayotgan tibbiyotga murojaat qilish vaqti keldi. Ularning ba'zilarining narxi ham uncha qimmat emas va talabalar ham uni sotib olishga qurbilari yetadi. Ammo shifokor bilan maslahatlashingizni tavsiya qilamiz. Yana bir marotaba ogohlantiraman. Ushbu dorilarni iste'mol qilishdan oldin shifokor bilan maslahatlashishingiz zarur. Bu dorilarning ko'pchiligi germanal o'zgarishlarga olib kelib, kutilgan natijani bermasligi mumkin. Jinsiy organlarning buzilishiga va ularning faoliyatini to'xtatishga. Agar tavakkal qilishni xohlamasangiz, shifokor bilan iste'mol qilishingizdan oldin maslahatlashing. Shu bilan bugungi mavzu tamom. Like bosishni va bizning kanalimizga ulanishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.